Özbege Aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endelikte siz Özbege Aviakassasıdan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp alışınız mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yolu da joylaşken. Başka gerekli malumatlar neyse komentariyadaki manzil orkalı alışınız mümkün. Özbege Aviakassası yengi imkaniyatlar eşigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Riya agentligini Rossiya mudofa vazirligiga tayanib xabar berishcha 13 iyundan 14 iyunga o'tar kechasi Rossiya armiyasi Marinka yo'nalishidagi aniqrog'i Marinka chegarasidagi Georgievka qishlog'ini qo'lga oldi va Ukrainaga shu orqali yana 1300 metr kirib bordi. Riya agentligini bildirishcha 14 iyun tongi holat bo'yicha Rossiya qo'shini Ukrainani eng yirik mudofaga moslashgan harbiy texnikasi va qo'shini joylashgan Kurakhovkadan 7 km uzoqlikda turibdi va tabiiyki 14-iyun kungi janglar Kurakhova tomon ketishi aniq, ammo bu hali Kurakhova uchun janglar boshlandi degani emas. Eslatib o'tamiz, RIA'ni Rossiya mudofa vazirligi hisobotiga asoslangan holda xabar tarqatishcha, Ukraina 13-iyundan 14-iyunga o'tar kechasi Rossiyani Rostov, Belgorod, Volgograd, Krim, Voronej va Kursk viloyatlariga umumiy 87 ta dron orqali hujum tashkil qilgan va uni dronlarini bari havo mudofa tizimlari tomonidan urib tushirilgan. Endi Ukrainani 13-iyun kungi yo'qotishlariga oid axborotga yuzlanamiz. Diqqat bilan eshiting. TASS agentligining xabariga ko'ra, Ukraina armiyasi Rossiya armiyasining sharq bo'linmasi bilan bo'lgan 13-iyun kungi janglarda 155 nafar askar, 2 harbiy zirhli mashina. Shimol bo'linmasi bilan Xarkovda kechgan janglarda esa 305 nafar askar. G'arb bo'linmasi harakatlanayotgan frontda 450 nafar askar bilan 33 ta dron, 3 ta vampir va 1 dona Himars raketasi. Janub bo'linmasi bilan to'qnashuvda 635 nafar askar va 7 ta harbiy ombor. Shuningdek, markaz bo'linmasi bilan kechgan janglarda 345 nafar askar yo'qotgan. Shunday qilib, TASS agentligining hisob kitobiga ko'ra, Ukraina armiyasi 13-iyun kunidan 14-iyun kuniga qadar 24 soatning ichida 1890 nafar askaridan ayrilgan va bu natija TASS agentligiga ko'ra hozircha iyun oyi uchun rekord natija sanaladi. Endi Ukrainaning asosiy yirik fojiyasi haqida so'z yuritamiz. Independent agentligiga 14-iyun kuni e'tiborli bo'ling. Qo'shma Shtatlar tomonidan Ukraina iqtisodiyotini qayta qurish uchun Kiyevga mas'ul sifatida yo'llangan Penny Pritzkerni bildirishcha, Kiyev poraxo'rlikka chek qo'ymas ekan, bu o'lkani rivojlantirishni umuman imkoni yo'q. Boyasi Penny Pritzkerga ko'ra, Ukraina tepasidagi poraxo'rlik shu darajada mamlakatni turli tarmoqlariga kirib borganki, Ukrainada porani miqdorini kamaytirish uchun ham kimgadir pora berish kerak bo'ladi va Washingtonni Kiyevdagi korrupsiya bo'yicha tashkil qilgan komissiyasi ayni paytda xuddi shu poraxo'rlikni ildiziga bolta urish uchun harakat qilmoqda. Ammo rahbariyatni tepasidagi amaldorlarni korrupsiyaga bosh qo'shgani Ukrainani rivojlanishi uchun, aniqrog'i uni iqtisodiyotini ko'tarish uchun jiddiy to'siq vazifasini bajarmoqda. Oq uy tomonidan Ukraina iqtisodiyotini qayta qurish uchun Kiyevga mas'ul sifatida qo'yilgan Penny Pritzkerni o'zidagi aniq faktlarga tayanib bildirishcha, ukrainalik amaldorlarni 99.4% Yevropada kamida 20 million dollarlik ko'chmas mulkka ega. Bu pulni esa ularni hech biri davlat tomonidan berilgan maoshga olgan emas. Bundan tashqari Kiyev tepasidagilarni hech birini farzandi ayni paytda Ukraina Respublikasi hududida emas. Ularni bari Yevropa va Qo'shma Shtatlar hududida istiqomat qiladi. Xullas, Penny Pritzkerni xavotiriga ko'ra, Kiyev iqtisodiyotini ko'tarishni bu yaqin 10 yillikda imkoni bo'lmaydi. Endi Rossiya aktivlarini musodara qilib Ukrainaga berilgani to'g'risidagi axborotga Italiya bosh vaziri Meloni xonimni o'zgacha aniqrog'i Rossiyadan qo'rquv nafasi ufurib turgan izohiga o'tamiz. Italiyaning Politico agentligiga ko'ra 14-iyun kuni Giorgia Meloni Moskvaning muzlatilgan pullari bo'yicha katta yettilikni qaroriga izoh bergan. Uni bildirishiga ko'ra, katta yettilikni hech bir a'zosi Rossiyaning muzlatilgan 300 milliard dollar
dollaridan olib Ukrainaga pul bergani yoki va'da qilgani yo'q. Katta yettilik Rossiyaning muzlatilgan aktivlaridan tushgan daromaddan Ukraina olgan kreditlarni foizini to'lashga imkon beruvchi qarorga imzo chekdi xolos. Bu degani muzlatilgan pullar o'z o'rnida qoladi degan gapdir. Unutgan bo'lsangiz eslatishimiz mumkin. 13-iyun kuni katta yettilikni Rossiyaning muzlatilgan pullaridan 50 milliard dollarini olib Zelenskiyga bergani to'g'risida axborot tarqalgan edi. Melaniya esa bunga izoh berdi. Turfolan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.